Assalomu alaykum, hammalarga salom. Sizlarga bir nima ko'rsataymi? Qulflaring yo'q bo'lsa, mana bunday qilib болт свёртка qilasizlar. Ko'ryapsizlarmi? Buni paroli bor. Yaxshilab qarasizlaring, kuzatinglar buni, yaxshilab. O'rganinglar. Moshina, KAMAZ borlar, zilchilarga eshitinglar. Mana ekskavator borlar, mana. Buni boltni gaykasini bunday burasizlaring, bo'shaydi mana. Qara, yaxshilab mana ko'rdilaringmi? Ko'rgan odam свёртка deb o'ylaydi. Mana shunday qilyapsizlaring. Men eng oson qulfim shu, mana shu tekin. Mana o'zim yasaganman, o'z qo'lim bilan. Mana hozir bitta qo'limda telefonim bor, yaxshi hali qilib berolmayapman, ko'rsatolmayapman. Mana bunday qo'yib qo'ysalaring bo'ldi, ko'rgan odam сварка deb o'ylaydi. Ko'rdilaringmi? Men sizlarga yaxshi narsalar qo'yib turaman, qo'yib kuzatib turinglar. Xayr.